WCB guruh bosqichi doirasida Kuba Damadiors klubini qabul qilgan Uzbek Tigers boks jamoasi 4-1 hisobida zafar quchdi. Tomonlarning Kubada kechgan ilk janglarida Akian Orta vakillari 5-0 hisobida zafar quchgan edi. Shu tariqa har ikki klub o'z ringlarida zafar quchib, g'alaba ochkalarini qo'lga kiritdi. O'zbekistonlik va kubalik charm qo'lqop ustalari chorak finalga yo'llanma olish uchun guruhda asosiy da'vogarlar hisoblanadi. Mazkur zonada shuningdek Venesuela hamda Kolumbiya jamoalari ham bor. Toshkentdagi boks kechasining ilk jangida Hasanboy Do'smatov ringga chiqib, Xoines Argilagosdan ustun keldi. Keyin esa yana bir bor Olimpiada chempioni Shahobiddin Zoirov Robisi Ramiresni mag'lub etdi. 3-chi jangga kelibgina omad kubaliklar tomonida bo'ldi. Iqbol Xoldorov Andy Cruzga qarshi jangda imkoniyatni boy berdi. Mazkur g'alaba Kuba uchun birinchi va oxirgisi bo'ldi. Chunki keyingi ikki jangda ham Uzbek Tigers bokschilari ustunlik qildi. Isroil Madrimov 75 kg bo'lgan vazn toifasida Arlen Lopesdan ustun kelgan bo'lsa, 91 kg bo'lgan vazn toifasida Sanjar Tursunov mashhur Erislande Savonni taslim qilishga erishdi.